bir insonning keksa onasi bor keksaligi tufayli onasining puli unda turadi onasiga bildirmay shu pulning zakotini bersa bo'ladimi bismillah alhamdulillah vassallotu vassallam ala ba'd. rasulullhendi bu zakotga yetib qolgan darajada pul bo'lsa e, unda o'sha zakotni beradigan odamga savob bo'lishi uchun uni niyati bo'lishi kerakda hozir onasiga bildirmay bersa onasi uni zakot deb qabul qilmasa uni ajri bo'lmaydi onaga shuning uchun onasiga bildirish kerak bu yerda ulamolarni ixtilofi borki zakot o'zi moldagi vojibmi zakot moldagi vojibmi yoki bo'lmasa u zimmadagi vojibmi degan hanafiy mazhab ulamolari zakot zimmada deyishgan shuning uchun niyat bo'lmasa bo'lmaydi degan niyati bo'lmasa bo'lmaydi degan niyati hozir onani niyati bo'lmaganda uni zakot bo'lmaydi u zakot innamal niyat amallar niyatiga ko'ra zakot ibodat ibodat niyatsiz bo'lmaydi u bilmay qolsa bu ibodat bo'lib ketavermaydi bunga shuning uchun berib yuborgani onaga ajri bo'lmaydi u zakot o'rniga o'tmaydi deyishgan shofiy mazhab ulamolari aytishganki yo'q zakot bu moldagi narsa u niyat uni savob bo'lishiga boradi lekin zakoti soqit bo'laveradi deydi shuning uchun yosh bolani moli yoki bir majnunni moli bo'lsa valisi o'sha moldan zakot chiqaraveradi yosh bolada niyat yo'q yoki majnunda niyat yo'q uni zakotini chiqaraveradi ularga ajr bo'lmaydi lekin bu zakot molni vazifasi deydi o'sha moldan olinadigan uh, nima deydida de? Vazif, vazifa degani o'sha moldan olinadigan uh, nima narsa haligi molni ustiga qo'yilgan shariatni bir nima ko'rsatmasi olinadigan chiqimi ana shu o'sha moldan olinadi degan o'shanday deb shofiy maab ulamolarni qavli bilan qaraganda olsa bo'laveradi chiqarsa bo'laveradi shuning uchun ham masalan zakotni man qiluvchilardan abu bakr siddiq tortib olgan zakotni bermayman degan odamdan tortib tortibuman borib bermayman desa yo ber deb uni kuchi bilan agar qurol ko'tarib chiqsa qurol bilan bo'lsa ham uni zakoti olingan u qanaqa zakot bo'ladi u tortib olinsa u qarshilik qilgan odam ajrini olmaydi lekin uni olingan narsasi shar'iy nuqtai nazardan o'sha zakoti olindi bu molni degan narsa bo'lib qoladi bu molni ham berganingiz endi o'sha bu molni zakoti to'landi degan gap bo'ladi lekin onangizga ajr bo'lmaydi shuning uchun siz ikkita narsani jamlash uchun onangizga tushuntiring zakot beradigan darajada puli bo'layotgan bo'lsa o'zi qari bo'lsa u ona masalan ertaga bir qadam qoldi narigi tomonga degan gapda endi bu o'shani tushuntirib mana qarang shuncha olloh sizga berdi mana bu zakotni mana shu joyga bir yaxshi joyga mana shuni qirqdan birini ishlatamiz desangiz tushuntirsa bo'ladi bu narsani illoki o'shani o'g'rincha yashiribborsa bo'ladi bo'lmasa bu ona o'shanga tarmiz qilib turaveradigan qanaqa odam u qanaqa musulmon u o'shang uchun tushuntirish kerak uni shuncha puli bo'lib tursa qirqdan birini berish hech narsa emas uni qirqdan birini berish puli bor odamga bunday qirqdan birini beraman deb tushuntirsa ko'pincha odamlar bunga qarshilik qilmaydi allohu alam